Assalomu alaykum. 10 kilovatli солнечный panelni qo'yib ketdilar, ahvollari bu yerni sal og'ir, bunda o'zini hech qanday защита siz qo'yganlar. Простой avtomat bilan qo'yganlar. O'zini специальный avtomati bo'ladi buni. DC avtomatlar bilan, молния защита lar bilan qo'yilishi kerak. Bu narsa не то qo'yilgan, не то ishlab turibdi. Ikki gruppaga bo'lmay, bir gruppaga bo'lingan. Shuni to'g'rilab tuzatamiz. Iltimos sizlardan buni minnat qo'ymanglar, yonib ketadi bu. Endi bu arzon ish deb aytiladi. Arzon elektrik, arzon ishi deb aytiladi shu narsa. И простой avtomatlar bilan qo'yilgan bu. Защита yo'q hech qanday. O'zini специальный DC avtomatlari, молния защита lari bilan qo'yish kerak bu narsani. Yana специальный shit terib keldik. Yana qo'yib turibmiz, xudo xohlasa hozir qo'yib, keyin ko'rsatamiz buni ishlatib.